Ana arzondan kerak deganlarga 500 dollarga 011 79-yil ishlab chiqarilgan ekan. Balonlar bir sezon yuradigan balonlar. Bir sezon yurar ekan balonlar. Eshiklar yurib ketayotganda ochilib ketmaydi. Smartphone kolonkalar ishlar, Nexia smartphone, O, Nexia 2 smartphonelar. No, nechta detali o'ziniki endi hozir bu yerda almashgan aka Kapron. Kapotlar boshqa. Xullas terilgan ekanda mashina kapron balonlari bilan. Yurgizganda yuradi, o't olishi akkumulyatorlar Bitta zaryad qilsa olaveradi. bittada olar ekan. Yo'q. Pulini qancha deyapmiz? 6 million kam bor deyapsiz? 6 million kam bor debdi. Ha, 500 6 million dollarga berib yuboraylik. 500 dollarga beraverasiz rostdan. Bo'ldi. Telefon nomeringiz nechi? Qilsangiz olaveradi. Telefon nomeringiz 93 93 li 915 915 88 88 85. Mana shu nomerlarga murojaat qilaverar ekansizlar. Kerak bo'lsa Jiguli 06 ga qiziqqanlarga mana 83-yil ishlab chiqarilgani bor ekan. Tomdan pastda kraska deyishyapti. To'rtta balonda deyarli yangi desa ham bo'laverar ekan. Yurgan balonlar qo'yib qo'yishdi salonlarni holati. Chirigan netgan joylari yo'q ekan. Gaz o'rnamagan, benzin ekan hali. Benzin deyapsizlar a? Ochiladi. Zapaska balonlari turibdi. Taglari chirimagan ekan. Xullas, ha, aytib aytdi 15% kraskasi bor deyishyapti. Bu pulini qancha deyapsiz? 25 Abitdan keyinda. Nima deydi? Yo, boshqa YouTube'da chiqadi. Ha. Yo, ishlayapti. Ha. Qancha endi atrofida bo'lyapti savdosi? 20 ga bermadim. 20 ga bermadingiz. 20 ning ustida bo'lsa gaplashaverasiz. Telefon nomeringiz 945 93 li 945 62 62 27. Mana shu nomerlarga murojaat. 22. Ha, 62 22. Mana shu nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Ma'qul kelib qolsa, mana 20 ning ustida gaplashamiz deyishadi. Ha, mana do'stlar 79-yil ishlab chiqarilgan 011 Jiguli. Kraskasi bu tomdan past kraskami, polnimi? Tomdan past. Tomdan past kraska ekan. Осветить qilib qo'yishibdi mana salonlarini chiroyli qilib qalab qo'yishibdi. Kolonka magnitofon. Keyin kolonka magnitofonlari bor ekan. To'rtta balonda o'rta holatda ekan, saka diskalari bilan. Mana motorni holati qaralmagan. Motor qanaqa bu? Расходi bormi, yo'qmi? Расходi yo'q, ideal состояние. Без расход. Без расход. Holati mana shu ekan xullas. Gaz balonchi? Gaz balon kambag'al bor. Gaz balon mana kaprona ekan. Pastlarida chirigan holatlar, zapaska balonni ham qo'yib qo'yishibdi. Puli ham 17 million kam bor ekanda, cho'ntak bop ekan a. Bu qancha bo'lyapti bozor? Qanchaga kirdi aka? 14,5 qildim. 14,5 ga bermayapsiz. Ustida yursa berasiz. Telefon nomeringiz? 407 51 85. 93 li 407 51 85. Mana shu nomerlarga mana murojaat qilaverasizlar, ma'qul kelib qolgan bo'lsa. Tomdan past kraska. Mana do'stlar, Jiguli 06 1988-yil ishlab chiqarilgan, tomdan pasti kraska deyishyapti. To'rtta baloni yana yaxshi holatda. 03 motorlar. Motorlar aka qanaqa bu? Расходi bormi, yo'qmi? Yo'q. Расход yo'q a? Akkumulyatorlarchi? Yangi. Yangi. Bittada o't oladimi zavod qilganda? Hop, kraskasi tomdan past. Detal almashgan joyi bormi aka, yo'qmi? Yo'q, detal almashmagan. Detal almashmagan. Gaz ballonlarichi? Temir. 80 talik. Ana 80 talik temir gazlar bilan zapaska balloni eski bo'lsa ham bor ekan. Taglari chirimagan. Pulini nechi pul deyapmiz buni? 20 million kam bor. 20 million kam bor deyapsiz-a? Mana salonlarning holati. Qancha bo'lyapti uni savdosi bozor endi aka? 14 million qiladi. 14 millionga bermayapsiz. Ustida yursa gaplashaveramiz. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 93 va 927 72 70. 93 927 72 70. Mana shu nomerlarga mana murojaat qilaverasizlar. Mana do'stlar, Gruzovoy Volga bor ekan. 94-yil ishlab chiqarilgan. Bu nechi markasi? 31 29. 31 29 ekan. Balonlari yaxshi holatda. Mana unday yukxonasi ham bor ekan. Yuk oladigan mashina qilib qo'yishibdi buni. Salonlarning holati mana. Bu nechaga ajraydi mana ko'rsatib yuboringchi. Buni bo'shaydi deyapsizmi? Uchga. 3 ga. Ha, tepasi отдельно, ikkala yon отдельно, kuzov отдельно ajradi. Tepasi отдельно ajraydi. Отдельно, mana ikkala yon отдельно ajradi. Ikkala ham отдельно. Mana eshiklar полный hammasi chiqadi, uchalasi. Chiqaveradi eshiklari ham uchalasida yotaveradi, kattaroq gabarit narsani qo'ysa ham ko'taraverar ekan mana shu tagida. Buni pulini qancha deyapmiz aka? 35 million. 35 million kam bor a? Ha. 35 million kam bor. Buni bo'yiga hozir nechi balandligi? 1.70. 1.70. 1.70 ga 2 mi bu? 2.45. 2.45. Eniga 1.70, bo'yiga ham 1.70. Aha. Buni qancha bo'lyapti savdosi endi aka? Endi har xil bahosi. Resorlar qo'yib bu necha tonna yuk oladi hozir? 2 tonnagacha. 2 tonnagacha ko'taraveradi. Ya endi bozori necha pul bo'lyapti sir bo'lmasa? Manimcha bo'lyapti desangiz? 24 millionga chiqqan. 24 millionga sotmadingiz. Sotmadim. Ustida yursa gaplashaveramiz. Yo gaplashamiz. Ha, bo'ldi. Puli telefon nomeringiz nechi? 94lik. 94lik. 932 932 67 12. 67 12. Mana shu nomerlarga murojaat qilaverasizlar ekan ma'qul kelsa. 87-yil ishlab chiqarilgan Moskvich 412 mi bu? 412 markadagi to'rtta baloni mana yaxshi holatda ekan. Endi eskiroq holatda ekan. Salonlarning holati, Moskvich so'raganlar ham ko'p edi. Pastlarni mana lilon qilib qo'yishibdi. Bu kraskalari polni kraska bo'lganmi? Shpaklyovkasi yo'q. Motorchi motor. Motor yangi. Korobka zadniy. Yo'q. Korobka zadniy mostlar yo'q hozir. Rasxod, avto rasxod boshqasi yo'q deyapsiz. Zavod qilganda yuradimi akkumulyatorlari? Bittada yuradi. Gazchi gaz. Kapron. Kapron balon nechtali? 100 tali kapron balon bor ekan. Mana. Orqalarida holati mana shu ekan. Puli nech pul deyapmiz? Puli qancha? 11 million kam bor. Nech pulga boryapti savdosi aka uni bozor endi sir bo'lmasa. Mana shu endi keldik 11 million kam bor a xullas. Ha, bo'ldi, telefon nomeringiz 94lik. 94lik 503 32. 503 32 32 ekan. Orqalarini rezinalar qilib qo'yishibdi. 80 nechinchi yil deyapsiz? 86. 86-yil ishlab chiqarilgan Ford Escort. Ford Escort. Ha, rangi qanaqa hozir? Qanaqa rang deydi? Mokra asfaltmi? Mokra asfalt rangda ekan. To'rtta baloni yaxshi holatda. Benzin ha? Gaz o'rnamagan, benzin ekan. Mana salonlarning holatini ko'ramiz hozir. Salonlarning holati o'rtacha holatda. Pachoq bo'lib bardak bo'lib ketmagan. Audio sistemalari, magnitofonlari bor ekan. Ha? Orqasidan olib qo'yma. Bo'ldi. Pulini qancha deyapsiz buni hozir? 23 million deyapmiz. Kelishamiz 15 million tayyorga oldinga. 23 million kam bor. Bu kraskasi qanaqa? Qaytada kraskasi bor? Полный краска, мокрас bor. Полный краска, lekin detal almashgan joyida bir шпаклёвка si bormi, yo'qmi? Шпаклёвка si nari chap tomon eshikda bor ozgina. Chap tomon eshikda ozgina шпаклёвка eshigida bor, bor, orqa ozgina. eshikda. Ha, tushunarli. Qolgan joyda hamma yerda bir butun, ha, bir Butun pachoq bo'lib ketgan joy. Расход yo'q umuman. Minaveradi. Shundoq benzin quyib. Nechta benzin yeydi? 8 ta ichadi yuziga. Yuziga 8 ta benzin ichar ekan. Gaz o'rnatsa ham bo'ladi. Gaz o'rnatlari keyin. Gaz o'rnatsa ham bo'laverar ekan mana. 80 talik ham tushaveradi. 80 talik gaz balon tushaverar ekan. Qo'llaringga Ha, nech pul endi atrofida kelishib qolar ekanmiz pulini? 23 milliondan ozgina tushib beramiz. 23 million kam bor. Endi sal yaqinroq qilib gapirsangiz, chunki 15 dan tepada. 15 dan tepada 15 gaplashilaver. bilan 20 million orasida gaplashamiz. Ha, tushunarli. Savdo ekan, 15 dan tepada gaplashilar ekan. Telefon nomeringiz 91lik 91lik 351 351 90 91. 90 91. Mana shu nomerlarga murojaat qilaverasizlar, ma'qul kelib qolgan bo'lsa mana. Mana do'stlar, 77-yil ishlab chiqarilgan 011 Jiguli. To'rtta balonni yangi qo'yib qo'yishibdi. Полный краска bo'lib remont bo'lgan. Motorlari 03 motor ekan. Akkumulyatorlari qanaqa? Akkumulyatorlari yangimi? Motorlar без расхода? Без расход. Temir gaz. Temir gaz. Nechtalik gaz balon? 75 talik. 75 talik temir gazlari bilan. Mana lilolom полик чехол qo'yib qo'yishibdi. Hamma yoq. Zo, magnitofonlar ham bor ekan, audio sistemalari ham. 3 oyda bor. Qayda? Men nerede qilgan? Ular vokzalda. Va orqasini ochaylikchi. Mana temir gazlari bilan pastlarida chirigan teshilgan yo'q. Polni shumka qilib qo'yilgan, ha? Bu pulini qancha deyapmiz? 24 million. 24 million kam bor, ha? Bor. Detal almashgan joylari yo'q, ha? Шпаклёвка sichi? Полный краска bu. Endi aytib aytdan qalin шпаклёвка kelgan joyda bormi, yo'q? Stress bo'lmagan. Unaqa страшный kaltagi yo'q, ha? Ha, bo'ldi. Qancha 20 4 million. 4 million kam bor deyapsiz. Nech pul bo'ldi endi savdosi buni? Nech pulga boryapti? 20 qilishdi. 20 qilishdi, 20 ga bermayapsizlarmi? O'sha 20 ni atrofida kelishib qolamizmi? Telefon nomeringiz 90 275 90 275 24 40. 24 40. Mana shu nomerlarga murojaat qilaverasizlar, ma'qul kelib qolsa. Polni shumka qilingan ekan. Mana do'stlar, Jiguli 06 85-yil ishlab chiqarilgan oq rangdagisi. To'rtta baloni mana zo'r holatda turibdi. Salonlarning holati. Pastlar lilon qilib qo'yishibdi. Чехол полик. Pastlarda chirigan joyi yo'q eshiklarda. Temir gazlari bilan ekan. 65 talik zapaska baloni ham bor ekan mana. Kraskasi qanaqa buni aka? Полный краска. Полный краска yo'q, endi detal almashgan joyi bormi, yo'qmi? Almashmagan detal. Шпаклёвка sichi? Yo'q. Шпаклёвка ham yo'q. Urilgan joy. Turgan. Motori 011 motor ekan. Pulini qancha deyapmiz? 20 million. 20 million? Kam bormi? Yo'q. 20 millionga sotiladimi? Ha. 20 millionga o'tib beringlar, ozgina kelishtirib ber. 15 ga telefon qilsinmi? 2000 ga telefon qilaysiz. 2000 ga telefon qilishaverar ekan mana. Ma'qul kelib qolsa, telefon nomerlaring 401 49 91. 93 li 401 49 91, ha? Mana shu nomerlarga murojaat qilaverasizlar, ma'qul kelib qolsa mana.